Haydovchini Chilonzor tumani Cho'ponota ko'chasi to'xtatilganda bosh noqonuniy antenna mumkin bo'lgan davlat tomonidan ruxsat etilmagan antenna o'rnatilgan va davlat raqam belgisini bo'yalgan. Qalin qilingan. O'z boshimchalik bilan uzatilgan deb aytamiz. Siz bormi, nima fikr bildirasiz yurtdoshlarga? Yo'q, o'tiring mana mana shunaqa narsa qo'yish oqibati qanaqa bo'lishini qo'yish kerakmi, mumkin emas yoki qonun qoidaga amal qilish kerakmi? Hozir sizga nisbatan yo'l patrul inspektorlari tomonidan chora ko'rildi, ya'ni transportsiz mana Chilonzor tumaniga jarimani olib kelindi. Nima holatda? Bizaga e'tirozlar bor? Yurtdoshlarga nima deyapman? Nima tavsiya qilaman siz boshqa haydovchilarga? Aytoring. Men tavsiya qilaman. Buni qo'yish kerakmi, kerak emasmi? Shtraf nima keldi? Oxiri shu bilan tugadi shu bilan. Boshqa narsa davom etgandi, to'g'rimi? Xuddi shunday qadash bo'lsa, masalan. O'shandan keyin siz nisbatan chora ko'rgan, to'g'rimi? Qachon yana buni qo'ydingiz, o'rnatdingiz? Hozir mana 01B 010 QB davlat raqamli Malibu avtomashina haydovchisiga chora ko'rildi. Shoh aka degan odamni mashinasi chiqdi deb shoshib ko'targanlarga o'sha mashina joyida muzdekkina bo'lib turibdi. Feklaga ishonmagan holatda hammasi yaxshi bo'ladi.